Gap yo'q. Odam xursand bo'lib ketdi, aka. Talashkorlarmi? Yo'q, bizani ko'rgani kimdirlar keldi mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shu yerdan o'tib ketyaptimi deylar. Easy? История ni ko'ribmi? Bizga yordam kuchi keldi. Mo'ynoqdan akalarimiz bizga benzin olib kelishibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi mana bunimiz ishlaydi. Aka, 01 da yana kimdir kelyapti. Assalomu alaykum. Hormang aka. Aka, bu dunyoda mehribon odamlar ko'p. Xorazmdan yo'l tanlamas Cobalt. Qoyil, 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 qoyil. Xush kelibsizlar. Mahallamizga xush kelibsizlar. Qoyilman, qoyilman, xush kelibsizlar. Aka, sizdan birinchicha menga mana bu qo'lingizdagi benzin ko'rindi, aka. Rahmat joningiz. Qarang buni. Bering, anu uyga to'rttani olib kelganda benzin ko'tarib ketdilar. Ha, soat bo'ldimi? Yo'q. Soat bo'lmayapti-yu. 150 kilometrdan yurib keldinglar sizlar ham adir-budir yo'llardan. Bu akalar men uchun Marveldagi super qahramondek ko'rinishyapti, jigarlar. История larimizni ko'rib, 4 ta 5 ta mashinada odamlar benzinlar bilan bizani поддержка qilgani yetib kelishibdi. Maza qiladi uni. Да. Telefonimiz zaryadga oladi endi. Yuramiz. City bardan ichaylik deyishyapti mehmonlar. Olinglar aka. Opa. Yomg'ir yog'adi deyishyapti, опасный emasmikan? Akalardan so'raylik. Garantiya beraman. Agar yomg'ir yog'sa qolib ketasizlar. Ya qaytuv kerak. Ertaң yomg'ir yog'sa, в общем, qolib ketasiz bir haftaga yana. Yo'q. Ha, yo'llar вообще dard. Nimaga bizani qo'rqitishyapti? O'zligi olib kelishgan narsa bilan o'zligini mana chiroyli qilib mehmon qilyapmiz. Shuncha chiqroqlarni ko'rdik biz, shunda qolasiz yomg'ir yog'sa.